Poytaxtimizda O'zagro Expo 2017 13-chi xalqaro qishloq xo'jaligi hamda O'zprot Expo 2017 13-chi xalqaro oziq-ovqat sanoati va oziq-ovqat mahsulotlar ko'rgazmasi o'z ishini boshladi. Qishloq xo'jaligini rivojlantirish respublikamiz iqtisodiyotining ustuvor hamda muhim yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Shu munosabat bilan ushbu ko'rgazmalarning o'tkazilishi alohida dolzarb ahamiyat kasb etadi. Bu haqda kengroq tushunchaga ega bo'lish maqsadida biz ekspert, ya'ni O'zbekiston qishloq va suv xo'jaligi vazirligining qishloqda iqtisodiy islohotlar majmuasi rahbari o'rinbosari Muhammadjon Qosimovga murojaat qildik. Mamlakatimiz agrosanoat majmui oldida turgan vazifalarni hisobga olgan holda bunday ko'rgazmalar qay darajada ahamiyatga ega? Rahmat boshlovchi. Avvalo bunday ko'rgazmalar aynan mana shu bugungi o'tkazilayotgan ko'rgazma avvalo mana shu yurtimizdagi faoliyat yuritayotgan fermer xo'jaliklari, tadbirkorlar uchun katta imkoniyat. Ular O'zbekiston o'zida Toshkentda ana shu jahonning eng ilg'or, eng yirik mana shu qishloq xo'jaligi jihozlari, qishloq xo'jaligi texnikalari ishlab chiqaruvchi kompaniya va firmalari bilan demak, mana shu yerning o'zida shartnoma tuzishib, mana shu ular tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotni xarid qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar va shu orqali o'zlarining faoliyatini rivojlantirish, ayniqsa ana shu ko'p tarmoqli fermer xo'jaliklarini rivojlantirish, mahsulotni chuqur qayta ishlash, qo'shimcha qiymat yaratish va shu bilan birgalikda ana shu eng muhim jihatlardan bittasi bo'lgan ana shu qishloq joylarda qo'shimcha ish o'rinlarini yaratish orqali ana shu qishloq aholisini, umuman mamlakat aholisini farovonligini oshirishga katta xizmat ko'rsatadi. Albatta, mana shunday ko'rgazmalar, ayniqsa bugungi o'tkazilayotgan, bugungi ochilayotgan ko'rgazma bu bunday ko'rgazmalarga qiziqish yildan-yilga ortib boryapti va bu ko'rgazmalarda ishtirok etuvchilar soni, mana shu ko'rgazmalarda o'zaro foydali hamkorlikni yo'lga qo'ygan tadbirkorlarimiz, fermerlarimiz soni demak doimiy ravishda muttasil oshib boryapti va bu albatta hammasi provat natijada yurtimizning iqtisodiyotiga, yuksalishiga va ana shu barqaror rivojlanishiga qo'yilayotgan demak mustahkam qadamlar hisoblanadi. Ushbu ko'rgazmalar qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sanoatida kuzatilayotgan tub o'zgarishlarini namoyon etadigan katta bir maydonga aylanib ulgurdi. 16 ta mamlakatdan 120 dan ortiq kompaniyalarning mahsulotlari, yangi innovatsion bir loyihalari ushbu ko'rgazmadan o'rin olgan. Bu yerda 60% ga yaqin xorijiy kompaniyalarning va 40% ga yaqin mahalliy ishlab chiqaruvchilarning mahsulotlarini ko'rishimiz mumkin. O'zagro Expo qishloq xo'jaligi ko'rgazmasi soha mutaxassislari e'tirof bilan kuz mavsumining yirik tarmoq tadbiri sifatida baholanmoqda. Dehqonchilik, chorvachilik, mahsulotlarni qayta ishlash, tashish, saqlash uchun zamonaviy qishloq xo'jaligi texnikasi va ehtiyot qismlari, asbob-uskunalar, texnologiyalar va materiallar ishlab chiqarish hamda sotishga ixtisoslashgan korxona va tashkilotlar faol ishtirok etmoqda ushbu ko'rgazmada. Ushbu ikki ko'rgazma mavzuiy jihatdan umumiy qishloq xo'jalik doirasini keng qamrab olishga harakat qiladi. Ya'ni biz mahsulot, xom ashyo mahsulotlarini ishlab chiqarishdan boshlab, ya'ni dalani qayta ishlash, o'g'itlash, himoyalash, o'simliklarni sug'orish va boshqa masalalarga tegishli bo'lgan kompaniya va jihozlarni taklif qiladigan bo'lsak va ularni ishtirok etishga taklif qiladigan bo'lsak, boshqa tomondan biz yakuniy mahsulotni iste'molchiga yetkazib beruvchi xorijiy talablarga va shuningdek O'zbekiston muhitiga mos keladigan jihozlarni qamrab olib, yetkazib berib, xaridorlarga tanishtirish maqsadini oldimizga qo'yganmiz. Tadbir doirasida yirik zavodlarning mutaxassislari va mamlakatimizdagi vakolatxonalar xodimlari yerga ishlov beruvchi tomchilatib sug'orish, suvni tejovchi texnikalarning imkoniyatlarini fermer va tadbirkorlarga, talabgorlarga o'zaro muloqotlar jarayonida kengroq tushuntirib beryaptilar. Ayniqsa Rossiya va Belarusning yetakchi korxonalari yangi turdagi texnikalari bilan ko'pchilikning qiziqishini oshirdi. O'zbekistonda yangi davr boshlandi. Prezidentingiz tashabbusi bilan sanoat salohiyatini yuksaltirish, korxonalarni texnik va texnologik yangilash orqali yuqori sifatli tovar va xizmatlar ishlab chiqarish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli sa'y-harakatlarni dunyo ekspertlari yuqori baholashyapti. Boisi sezilarli o'zgarishlarga guvoh bo'layapmiz. Kompaniyamiz yo'l qurilishi, qishloq xo'jaligi, kommunal tarmoq va boshqa sohalar texnikasining yangi turlarini ishlab chiqarishni o'zlashtirgan. Mamlakatingizda kechayotgan tarmoqlarni modernizatsiya qilish, texnik va texnologik yangilashga doir loyihalar, investitsiyalar kiritish borasidagi imtiyozlar bizni ham o'ziga jalb etayapti. Bugungi ko'rgazmada nafaqat mahsulotlarimizni namoyish qilyapmiz, balki hamkorlarimiz bilan yangicha yo'nalishlarda faoliyatimizni kengaytirish ustida loyihalar ham ishlab chiqaryapmiz. Ko'rgazma stendlarida jahondagi yetakchi ishlab chiqaruvchilarning
kimyoviy, organik va mineral o'g'itlar hamda o'simliklarni himoyalash vositalari ham alohida o'rin egalladi. Mahalliy tabiiy iqlim sharoitlariga moslashtirilgan yong'oq, bodam, pista va zaytunning serhosil zamonaviy plantatsiyalarini yaratishda qo'l keladigan tajribalar, texnologiyalar ham ko'pchilikning e'tiborida bo'ldi. Avtomatlashtirilgan issiqxonalar, g'allani qayta ishlovchi sholi uchun federal uskunalar, urug'larni saralash va sarxillash bo'yicha yuqori texnologiyali qurilmalar fermerlarning diqqatini tortdi. Nasldor qoramollar yetishtirish, sut fermerlari va sog'ish zallarini loyihalashtirish, mahsulotlarni qayta ishlash jarayonlarini tashkil etishdagi texnikalar ko'rgazmaga keng taqdim qilindi. Bugun dunyoni mana hozir bitta ko'rgazmaga kelsangiz, 10 ta, 20 ta, 30 ta mamlakatdan odam to'plangan bo'lsa, 10 ta mamlakatga borgan bilan baravar bo'lasiz. Bu birinchisi. Bitta mamlakatga borib kelish uchun 2000-3000 dollar sarflab borib kelasiz-da. Mamlakatimizni prezidentimizning tashabbuslari bilan bu qilinayotgan ko'rgazma mamlakatdagi fermerlar, dehqonlarga hammasiga bu juda katta qulaylik bu. Shetda o'zida shartnoma qiladi, shetda o'zida hamma ishlarni o'rganadi. Birinchi qo'l bo'ladi, o'rtaga bir o'rtaga tushmaydi, arzon mahsulot oladi, yaxshi bo'ladi. Imtiyoz, katta imtiyoz bu. Oziq-ovqat sanoati va qayta ishlovchi sanoatning barcha tarmoqlari uchun asbob-uskunalar va yechimlarning keng doirasi ham ishtirokchilar bilan gavjum bo'ldi. Yangi uzilgan meva-sabzavotni muzlatish, saqlash, quritish va konservalashdan tortib, tog' qadoqlash liniyalarini loyihalashtirish va ishga tushirishgacha bo'lgan barcha turlar taqdim qilingan bu yerda. Ko'rgazmalar doirasida davra suhbatlari, ishtirokchilar va mutaxassislar o'rtasida muzokaralar o'tkazilmoqda.